Endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni hadislariga boqadigan bo'lsak, dindor ayollarning bir qancha sifatlari bor. Hozir shunday bir sifatlarni aytaman, hammalarni e'tiborlarini tortadi o'ziga. Balki kimdir ichida dardi bo'lishi mumkin. Va meni ayolim shunday bo'lsa qani edi. Kimdir ko'z yosh qilishi mumkin. Meni xotinim shunaqa emas deb yuborishi mumkin. Hozir ba'zi bir sifatlarni aytamiz sizlarga. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir sahoba keldi va dedi: "Ey Allohning rasuli" dedi. "Ya Rasululloh, ayyun nisa'i xoyir" dedi. "Eng yaxshi ayol qaysi ayol" dedi. Bir masal aytibdiki, "Men qanaqa ayolga uylanay" deyapti. Yoshlar keladi gohida biz oldimizga, "Domla qanaqa ayolga uylansam bo'ladi" deb. Payg'ambarimiz oldiga ham kelib sahoba shuni so'rayapti: "Ya Rasululloh, qanaqa ayolni tavsiya berasiz, men qanaqa ayolga uylanay" deyapti. Payg'ambarimiz u sahobaga qarab o'sha tavsiya o'zi beradigan ayolning sifatlarini aytdilar. Birinchi sifati: "Iza nazorta ilayha sarratka", qaraganingda seni xursand qilsin dedi. Erkak kishi uyiga keldimi, ayoliga qaragan paytda agar xursand qilsa, u ayol payg'ambarimiz tavsiya bergan ayol bo'ladi. Go'xira maqtanib qoladi, ayolim qovog'ini solmaydi, ayolim urush janjal qilmaydi, ayolim aytishmaydi, janjal qilmaydi deydi. Bu erkak baxtli erkak ekan. Bu erkakka Alloh o'sha soliha ayolni sunibdi degani. Qarasang seni xursand qilsin, ko'chadan go'xida erkak kishi charchab kelishi mumkin. Yo ishi yurishmagan, yo klientlar bilan chiqisha olmay qolgan, yo u bu joylarda aytishib ketgan, uyga kelsa ayoli ochiq chehra bilan kutib olayotgan bo'lsa, eri unga qaragan paytda xursand bo'layotgan bo'lsa, bu ayol payg'ambarimiz tavsiya bergan ayol ekan. Ikkinchi sifati esa payg'ambarimiz tavsiya bergan ayolning ikkinchi sifati: "Va iza amartaha atoatka", buyursang itoat qilsin, xo'p bo'ladi desin. Erni aytgani aytgan, degani degan bo'lsa. Birinchi sifat esa qo'llar qaraganingda xursand qilsin. Ikkinchi sifati: "Buyursang itoat qilsin, xo'p bo'ladi desin". U degani xo'p bo'ladi deb itoat qilishlik hamma narsada emas. Shariat qaytargan o'rinda itoat qilinmaydi. Masalan aytaylikki, eri u ayoldan shariat qaytargan yomon narsani talab qilsa, unda bat itoat qilinmaydi, yo'q deyiladi. Allohdan qo'rq deyiladi, xo'p deyilmaydi. Shariat qaytarmagan har qanday o'rinda, masalan uyingizga bir oyda bir borasiz, yoki 15 kunda bir borasiz, uyingizda yotmaysiz desa, xo'p bo'ladi degan kelin. Eri nima desa shunga xo'p degan ayol. Bu ayolni payg'ambarimiz tavsiya beryapti. Va yana boshqa bir hadislarda aytdilarki, va ato'at ba'ala hadidlar, innal mar'a iza sollat khamsaha va somat shahraha va hassanat farjaha va ato'at ba'alaha دخلت من اي ابواب الجنه الثمانيه شاءت. Agar ayol 5 mahal namozni o'qisa, Ramazon ro'zasini tutsa, o'zini iffatda saqlasa va eriga itoat qilsa, jannatni 8 ta eshigini xohlaganidan kiradi deb marhamat qildilar. Jannatni 8 ta eshigini xohlaganidan kiradi dedi. Qaysi sifatlar aytdi? 5 mahal namozni o'qisa, bu 5 mahal namoz erkaklarga ham tegishli. Ramazon ro'zasini tutish erkaklarga ham tegishli. O'zini iffatdan saqlash erkaklarga ham tegishli, a? Nomusini himoya qilish, zino qilmaslik, xiyonat qilmaslik. Ayol erkakka bir xil. Ayolga bitta ortiqcha sifat keldi. Qaysi? Va ato'at ba'laha, erga itoat qilib qo'ysa. Endi mukofot qaring. Erkaklarga bu mukofot aytilmaydi. Ayollarda jannatga kirishi ham oson, Alloh saqlasin do'zaxga kirishi ham oson. Erga itoat qilsa, dedilar payg'ambarimiz, jannatni 8 ta eshigini xohlagandan kiradi dedilar. Xohlagandan kiradi. Ayollarga aytamizki, opalar, onalar, jannatga kirishingiz oson. Erkaklardan oson kirasiz. Bo'ldi, nimada? Erga itoat qilib qo'ysa bo'ldi. Hozirgi kunda TikTok degan narsa chiqib qoldi. Telefonda dunyoning xohlagan burchagiga borib kelib yuribmiz. Ayollar tez buzilyapti, tez ta'sirlanib qolyapti. Yoki WhatsAppda status degan narsa bor. Statusga qo'yadi digonalari, ha? Davolanib o'tgan klinikalarini maqtanadi, banisalarini. Eri umraga olib kelganlarini maqtanadi. Puldorroq bo'lsa eri Dubayga olib borib aylantirib kelgan, Istanbulga olib borib aylantirib kelgan, statuslarga qo'yib, zerikib ketuvdik, dadajonasi bizni aylantirib olib borib keldilar, unaqa bunaqa. Uni ko'rgan berigi, a, bir dehqonni qizi, a, bir Alloh saqlasin, qiyinchilik bilan hayot kechirayotgan, zo'rg'a tirishlik qilayotganda xotini ko'rib qolsa, eri uyga kirib kelsa, a, eshikni ochish bilan xo'mrayib ochib yuboradi, teskari qarab yurishni boshlaydi. Ovqat qilayotgan bo'lsa, kapkullarni qattiq-qattiq ishlatib qozonni urib-urib, ayasi tinchlikmi, nima kayfiyating yo'q, keyin oldinga choy qo'y desa, xonga choyni deb kelsa ham do'q qilib qo'yib, orqasiga qarab yurib ketayotgan,
Bechora er tushunmaydi bechora, voy nima bo'lyapti xotinimga deb. Nima bo'lyapti desa, ha bu statusdan ta'sirlanib qolgan. Bir digonasi o'rta maktabda bilan o'qigan o'rtog'i boy xonadonga chiqib qolgan. Yangi uyga ko'chdik deb turib, yangi bir qasrdi. Ha, uylarni rasmlariga olib, videolarga olib ko'p bo'lgan bola. Mo bechora zo'rga yashayotgan ayol bo'ldi, ichidan dars ketdi uni. Yeri bilan mingir-mingir qilyapkan, siz qachon bir odam go'shab ishlaysiz? Unaqasiz, bunaqasiz, janjal, urush bo'layotgan. Aytamizki, o'sha opalarga aytamizki, o'sha ta'sirlanayotgan kelinlarga aytamizki, mayli, sizni eringiz bir qasr uyiga olib chiqa olmasin. Mayli, eringiz sizni qimmat klinikalarda davolata olmasin, 20 kunlab lechen oldira olmasin. Mayli, eringiz Istanbullarga borib, yaxtalarda, kemalarda dam oltira olmasin. Mayli, eringiz Dubaylarga boramasin, Dubaylarga. Voy, mayli, xo'jayiningiz sizni, ha, qodir bugunga qadar umralarga ham olib olmasin, boshqa dugonalaringiz bor kelayotganga o'xshab. Eringizga xo'p bo'ladi deb itoat qilib yashab turing. Itoat qiling. Jannatni 8 ta eshigidan chaqirasiz. Jannatlarda sayr qilasiz, qaysi biri yaxshiroq? Dunyoda bu Dubayga borib kelib, Istanbulga borib kelib, ha, dunyoni xohlagan joyiga ko'rsatib qo'yib turib, aytganini aytib turib, tili taqinchoqlarga ko'mib qo'yib turib, yoki bo'lmasam, qasrlarga olib chiqib qo'yib, uylarni sotib berib, nomiga o'tkazib qo'yib, hamma yerda uni tilini butun qilib qo'yib, keyin borib-borib o'zini qopayotgan bo'ladi xotini. O'zini chopayotgan bo'ladi. Itoatda esi ham qolmagan bo'ladi. O'zini erini qopadi, afcharkadek itdek qopadi erini keyin. Bu kim bo'ldi bu? Ha bu do'zaxni qo'liga kiritadi keyin borib-borib. Bu xulqi bilan, bu sifatlari bilan do'zaxni qo'liga kiritadi. Ha nariga nochor yashasa ham, qiynalib yashasa ham, eriga xop bo'ladi deb, eriga itoat qilib, erini shanini o'ylab, qiyinchiliklarga sabr qilib, eriga dalda bo'lib, quvvat bo'lib yashayapti. Mukofotni qarang. Jannatni 8 ta eshigidan chaqirlar ekan, rayon eshigi, namoz eshigi. Ey bizdan keling, ey falonchixon. Ey falonchixon bizdan kelasiz. Hamma eshik talashar ekan. Eriga itoat qilib yashasa, bo'ldi, mukofotni qarang. Endi aksi bor, Alloh saqlasin. Agarda itoat qilmasa, ko'rnamaklik qilsa, osiylik qilsa, u ayol do'zaxga osongina kirib qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'rqib ketdilar. Imom Buxoriy rahmatullohi alayh rivoyat qiladilar. Sahih to'plamida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam roviylardan sahobalardan biri aytadilar, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ikkala hayitdan birida, yo Ramazon hayiti, yo Qurbon hayitida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hamma odamlar to'planib turgan paytda turib o'rnilaridan aytdilar. Ya ma'sharan nisa, ey ayollar jamoasi. Tasaddaqna, sadaqa berib boringlar. Ha, tila taqacha oila bo'lsa, pullar bo'lsa, otalardan qolgan, erlar bergan pullar bo'lsa, sadaqa berib yuringlar. Fa inni uritun nar dedilar. Menga do'zaxni ko'rsatildi. Faraytu anna aksara ahliha nisa, qaradim ichiga qarasam uni ichidagilarning ko'pi ayollar ekan dedi. Shunda faqomati imro'atun jazilatan, bir ayol o'rnidan irg'ib turib ketdi. Boshqa bir rivoyatda roviy aytadi, fakanat min safaratin nisa dedi. O'zi pastkash ayol dedi, yomon ayol edi, yomon ayollardan dedi. Umar roziyallohu anhu aytganlaridek, yomon ayol kim desa, erkakka jur'atli bo'lgan ayol. Goh ayollar bo'ladi, begona erkak bilan gaplashmaydi. Gaplashmaydi. Goh ayollar bo'ladi, erini uyga kirib turing deb turib, chiqib turib chaq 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 gaplashadi begona erkak bilan, aytishadi. Bu ayolni pastkash ayol deydilar. Roviylar aytayapti, Umar roziyallohu anhu aytganlaridek, yomon ayol begona erkakka jur'atli bo'lgan ayol. Shunaqa ayollardan biri turdi-da payg'ambarimizga e'tiroz bildirdi. Nimaga dedi? Lima zak dedi. Nimaga biz do'zaxga ayollar ko'p kiramiz dedi. Payg'ambar payg'ambarimizning so'zidan norozi bo'ldi-da, hammani ichida payg'ambarimizga e'tiroz bildirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayollarni eng ko'p do'zaxga olib keladigan ikkita asosiy muhim sabablarni zikr qildilar. Birinchisi, li annakunna takfurnal ashir, chunki sizlar erlaringizga ko'rnamaklik qilasizlar. Va tukfirnal la'n, va ko'p qarg'ish aytasizlar, la'nat aytasizlar dedi. Ko'rnamaklik qilasizlar, u degani erlaringizni topib kelganiga shukr qilmaysizlar.
Razı bo'lmaysizlar degan. Va la'nat aytaslar degan qarg'ish aytib o'radi. Sal gapga og'zidan qarg'ish chiqib o'radi. Erini bolasini qarg'ayotgan, yoki o'zini bolasini qarg'ayotgan, yoki o'zini o'zi qarg'ayotgan har gapida qarg'ish, qarg'ish aytib o'radi. Bu sifat ayolni do'zaxga olib keladi. Alloh saqlasin. Demek birinci sıfatı itaatsizliği sebep eken. Peygamberimiz bu avvalki hadiste itaatli bugün ayol cennetini sakisleşi giren çakarlar dedi. İtaatsiz ayol ise doğuzahke birincilerden bulup dumbara bulan dedi. Allah saklasın. Şu hadislerini onalarımızı, ayollarımızı bat bat uhtarıp düşünmemiz gerekiyor. Bu yaptı eğer aysa ayol amedi bu yaptı. Ha uzun faydası yapıyorsa hazır dedi. O sizi faydası yapıyorsa dedi. Lekin bunu ota kızı geçse şimdi sana. Kızım doğuzahı bu kurasan. Eringa xuddi itoat qil qizim. Do'zaxga do'mbira bo'lib qolasan. Qarg'ish aytma qizim, nimaga qarg'ish aytasan? Nimaga qarg'ish chiqadi qizim? Do'zaxga do'mbira bo'lasan, esing joydami? Nimaga qarg'aysan? Deydigan ota-onalar bor-da, mana shu gapni ayta olmaydigan, shunga aqli yetmaydigan ota-onalar bor. Lekin bu gapni er aytsa, erni gapini olmaydi u ayol. Ayol kishi olmaydi bu gapni. Lekin mabodo er aytsa, shu gapni otasidan oladi, otasi aytsa otasidan oladi. Yoki aka aytsa, singlim, buni qilma. Jon singlim, qarg'ish aytma. Jon singlim, eringa itoatli bo'l. Osiylik qilma, itoatsizlik qilma. Do'zaxga kirasan deb turib, buni qizlarni, kelinlarni yaqinlari aytish kerak buni. Otalari, yoki amakalari, yoki tog'alari, yoki aka-ukalar aytish kerak. O'shalarning gapini oladi ayol kishi. Do'zaxga do'mbara bo'lib qolmagin qizim, singlim, eringa xo'p degin. İtaat kıyın, yüzüge homraymayın, yüzüge tek bakmayın, sabır kıyın hayatka. Diş gereği buladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek, Peygamberimiz tavsiye verirken ayolunu ikide sıfatını ettik. Birincisi, karasayın hursan kılsın, ikincisi ise, büyürsen itaat kılsın. Üçüncü sıfatını mı? Ve izâ gıbta anha, qachon ki u ayolning oldida bo'lmay qolsang, safarda bo'lsa, ha, g'oyib bo'lib qolsa, hafizot kafi nafsiha va malika. Seni yo'g'ingda o'z nafsida saqlasin, ichida saqlasin. U degani eri borida qanday tutsa, yo'g'ida ham xuddi shunday tutadi. Eri borida ko'chaga chiqmaydimi? Eri yo'g'ida ham ko'chaga chiqmaydi. Zino qilmaydi, xiyonat qilmaydi. Seni o'z nafsida saqlasin, nomusini himoya qilsin. To'rtinchi sifati esa yo'g'ingda pulini muhofaza qilsin, pulini ehtiyot qilsin dedilar. Shunday ayollar bor, eri puli qancha turishligini biladi. Bor onasi olaver desa, yo o'z avering deydi kelib bo'lgan paytda. Goh erkaklar masalan Bishkekka safarga bir haftaga ketayotgan bo'lsa, ayoliga 10 ming so'm pul tashlab ketsa, paradoksasini qilib qo'yib turib. Onasi zarurat bo'lib qolsa, ishlatarsan shu pulni desa, ba'zi ayollar 2 kunda ish tugatib bo'lib turib, 10 sene, 10 yıl sonra taşak getersin mi? Tüket kaldı. Kanakı erkeğiz uz dedi. Bazı ayollar kendi taşak getirse şunu da kaytarım birer. Bazıları aşıp borsa 500 son, 1000 son haşlar durup dedesi zarar bu kola şu pulda haşla değil de bu kadar. Ayola da farkı var da. Peygamberimiz tavsiye verirken ayolunun 4. sıfatı yoginde pulini muhafaza aksın. Pulini ehtiyat kısın. Şah savura varmasın. Allah menge verir de durup şah tüket varmasın diyen. Soliha ayolni demak to'rtta sifatini aytdik. Qaysi sifatlar ekan? Ichingizda shu sifatlarni eslab qolganlar bormi ichingizda? To'rtta sifat. Birinchisi qarasang xursand qilsin, ikkinchisi buyursang itoat qilsin, uchinchisi yo'g'ingda o'z nomusini saqlasin, to'rtinchisi esa yo'g'ingda pulingni muhofaza qilsin, pulingni ehtiyot qilsin dedilar. Tört tesbat yapma varilar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani başka bir hadislerde sahabalara ettiler. Ala uhbirukum bi ricalikum min ahlil cenne. Cenneti kişilerin gezini haberini vereyim mi? İçimizde şey yaptı. İyi ula cenneti. Ulanın bilgileri. Peygamberimiz ayetudu sahabalar. Ha ya Resulullah ayetin kaysi kişiler de işe oldu. Ennebi dediler birincisi. Peygamber dediler. Cenneti. İkincisi Sıddık dediler. Siddiq bütün vücudu bilan tasdiqlagan Abu Bakr'ga o'xshagan odam. Hayoti, ma'naviyati, yurish-turishi, gap-so'zi hamma yo'g'i dinni tasdiqlaydi. Din o'ylashi ham dinni o'ylaydi. Uchinchisi esa shahid dedilar. Shahid.
Orkasından ala uhbirukum bi nisaikum min ahlil cennet dediler. Şimdi cennete ayollar ingilizce haber verdiğine birey mi dediler? O ayollar cennete ayollar. Birinci sıfatı. El-Vedud dediler. Yerlerine kattık muhabbet koyan ayollar. Muhabbetli ayol. Yerlerine kattık yaş görediyen ayollar. Hemen yerde yerine muhabbetini, yerine hürmetini bildirip durad. Yerine nefret namaz. Kavak salıp, cirkip, yerine böyle ait şeyken ayolmaz. Yerine tebessüm bile bok yapken, orkasından yaşlıya bile mahta yapken, oldu diyem hürmetin çoğuyla koyarken, hususen yerini kız uzunu ota anasını altta, yani kiyoğunu kaynak kaynatasını altta, tüm bir yeri taraf bulup, yerini öyle yapken ayol. Yerini obrosunu, şanını öyle yapken ayol. Yerine muhabbetli, vedud, vedid demediler. Vedud, mübalağayı siğe, orttırılgen, bürttırılgen mana bilen. Yerlerine öde kattık muhabbet koyuyucu ayol. İkinci sıfatları ise, el-velud dediler. Seri farzand ayol. Köp tuğadigen ayol dediler. Köp tuğadı. Üçüncü sıfatı ise, el-avud dediler. Yani seri farzand bu Allah'ın kolu da. Allah birse, farzand köşte kaç milyon ayol. Gökhalede farzand vermeyipken bu sayında ulayı teyip gitmezsin bugün. Gök ayollar bana tuğatta, işte tuğkandan ki bol ne menge maşı yeterdi dedi. Yani menge şu yeterdi dedi. Tuğmayman başka dedi. Can uruş geçse tuğadigen toparlayın olsun başka dedi. Üylense üylenen koymuyordu. Cancar kılardı keyin. Şuradaki ayollar bu arada mesela. O hadisinde manası yani köp tuğadigen Allah farzand verip durursa tuğuştan kaçmıyordu ayol diye. Allah veriyat deyip durup 10 tane tuğadigen ayollar var. 10 tane tuğadigen ayollar var. Üçüncü sıfatları ise el-avud dediler. Avud degeni yerine hemşe fayda keltirgen ayol. Daim yerine menfaat bilen kaytirgen ayol. El-avud yani ait sözde onun. Bu yan mübarekayı sığa. Kayırda yürmesin, kayırda bulmasın yerinin şanını uyuyorken. Arkaş yerini yam, arslanım diyorken. Hoca yenim, yerim dedi. Şimdi ayollar var, zor yerini yam, dindar. Yaxshi, topish tushiyam yaxshi bo'lgan, obro' e'tibori ham yaxshi bo'lgan eri bilan adibini aytishib, uni ota-onasini oldida ham behurmat qilib, qo'shnilarni oldida ham, urug'ini oldida ham behurmat qilib aytishib, ko'cha-ko'yda yursa ham injiqliklarini, pirini bildirib yuradigan ayollar bor. Yurish-turishda u erga faqat zarar keltiradi. Zarar ko'rinadi ayol. Ba'zi ayollar bo'ladi, buni aksi bo'ladi. Garchi eri arkash bo'lsa ham qiyshayib uyga yetib kelayotgan paytda arg'alarda uxlab yotib qolayotgan erini ham olib kelib ketib, "A, o'sha erini yomonlab qo'ying-da, siz bilan aytishadi, yuntalashadi siz bilan. Gapirma erimi" dedi. "Erini arslonim" dedi. "Erini, a, begim" dedi. "Xo'jayinim, hojam" dedi. Maqtaydi erini. Shunday ayollar bor. Payg'ambarimiz aytgan 3-chi sifatli ayol eriga hamisha foyda keltirgan, manfaat keltirgan, doim erini, shanini o'ylagan ayol dedilar. Orqasidan bu ayolni o'zlari sifatlab berdilar. U ayol iza asaa ilayha, eri unga yomonlik qilib qo'ysa. Aw usiya ilayha, yoki u ayolga eri tarafidan yomonlik yetsa. Ya aw asaat, yoki u ayolni o'zi yomon ish qilib qo'ysa, xato ish qilib qo'ysa. Av usiya ilayha yoki erini yaqinlaridan, qaynag'achilaridan, qaynalaridan bo'lsin, erini atrofidagilardan u ayolga yomonlik yetib qolsa. O'sha paytda eridan aytunganmaydi eriga. Aytdi o'ziga oladi. Erini oldiga har kecha kelib turib, bir rivoyatda qo'lini qo'liga tutqizadi, yana bir rivoyatda peshona sochini ushab turib, erini qo'liga tutqizadi. La azuku gundan va la anam hatta tarado. Mendan rozi bo'lmas ekansiz, uxlamayman. Uyku totmayman degan ayol dedilar. Mana shunday isbotli ayolni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bular jannati ayollar, sizlarni jannati ayollaringiz deb xabar berdilar. Yaqinlarimizni, onalarimizni, opa-singillarimizni, qizlarimizni, jigarlarimizni va ayollarimizni Alloh taolo ana shunday isbotli ayollardan qilgan bo'lsin. Ularni ichida xuluqi yomonlari bo'lsa, xuluqlarini isloh qilsin, to'g'irlab bersin.